Hali mandan oson usulda tez bo'ladi. Agar tez bo'lsa bo'ldi, xohlagan tilagini bajo keltiraman. Mandan 30 sekund oldin boshlaysan. Vaqt ketdi. Qani, hisobla qani. 30 sekund beraman, keyin men yechishni boshlayman. Mana 30 sekunddan keyin teacher Sardor ishni boshlaydi, deydi. Mayli, vaqt o'tib ketyapti. 1 minut. 1 minut beraman, mayli. Xo'p. Раз. Nima? Bir. Bitta bunga qaraymiz. Hali ham yechyapti. Ладно. 9 karra 1. 9. To'ppa to'g'ri. Emas, просто 9 yozib qo'yamiz. 9 karra 1 bo'ldi. 2 karra 9 18, 1 8. 3 karra 9 27 bo'ldi. Bu 36, bu. Ko'paytirsak 45. Bo'ldi. Bu Hisob bu bo'ldi. Bo'ldimi? 54, bu 63. Bu 72. Bu 81. Oh no, 1 minut ko'payib ketibdi. Ладно, gap yo'q. Atang usulini tushundingizmi? O'rtaga 9 yozamiz, birinchisi bilan oxirgisini ko'paytirib yozamiz. 2 karra 9 18, 1 bilan 9 yoziladi. Tilla tilagingni, shogird. Nima xohlaysan? Tilla. iPhone, любой narsa. Manda oldin bo'lganing uchun. Qorning och? Gruppaga. Bo'ldi, tamom. Butun gruppaga pitsa olib beraman, gap yo'q, sizlarni gruppadoshlaringiz meni yengani uchun, gap yo'q. Yutgani uchun весь gruppaga pitsa olib beraman, yoqimli ishtaha qilaman shu yerlar.